keyingi misolga o'tamiz parametrli tengsizliklar b guruh ikki to'rt b s a uchun quyidagi munosabat o'rinli bo'lsa mana bu tengsizlikni yeching deb savol berilyapti demak orollar usuli yordamida nol qiladigan har bir qavsni nuqtalarini aniqlab olamiz mana bu qavs x b bo'lganda 0 bo'ladi demak x o'qida b nuqtani joylashtiramiz b nuqtani endi mana bu esa demak keling shuni yozib olaylik a x minus s qavz qachon nol bo'ladi Ax x s ga teng bo'lganda x s taqsim a ga teng bo'ladi endi s taqsim a bdan chaproqdami o'ngroqdami buni aniqlashimiz kerak buning uchun mana bu berilgan ma'lumotga murojaat qilamiz e'tibor qilgan bo'lsangiz b ham s ham a ham noldan kichkina ya'ni uchalasi ham manfiy son demak bu manfiy son ekan endi mana bu s taqsim a o'ngroqdami chaproqdami buni aniqlash juda oson s ham manfiy edi a ham manfiy edi manfiyni manfiyga bo'lsak musbat bo'ladi demak mana bu qavzni nol qiladigan nuqta ya'ni s taqsim a musbat bo'lganligi uchun manfiy sondan o'ngroqda joylashadi va biz uning joylashuvini aniq bildik bu narsa muhim hisoblanadi bu tomonda bo'lsa demak bizda boshqa narsa bo'lib ketadi demak biz s taqsim dan kattaroq sonlarni o'ylasak bu has musbat bo'ladi ming mana undan kattaroq o'ngroqdagi sondan buni ayirsak er nima bo'lishidan qat'i nazar musbat bo'ladi musbatni musbatga ko'paytirsak musbat bo'ladi endi b dan kattaroq sondan b ni ayrsak xoh musbat xoh manfi farqi yo'q qoida ishlaydi bundan kattaroq sondan bni ayrsak er musbat bo'ladi demak bundan kichikroq sondan buni ayrganligimiz uchun demak manfi bo'ladi Ko'paytma manfi bo'ladi bdan kichik sonlarda narsa manfiy bu ham manfiy ikkita manfiyni ko'paytmasi musbat bo'ladi bizga bu ifodani noldan katta oralig'i kerak ya'ni mana bu oraliq bizda mana bu narsa ya'ni noldan katta bo'ladi demak misolimizni javobi minus cheksizlikdan b gacha s taqsim adan chekslikgacha bo'lgan s javobda berilgan minus cheksizlikdan b gacha birlashma s taqsim dan plyus cheksizlikkacha bo'ladi demak karitda s javobi bo'ladi